Hammaga assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Hozir Asaka shahridagi Akros magaziniga keldik. Sizlar bilan narxlarni tanishtirib o'tamiz. Xudo xolasa boshladik. Двойка larimizdan boshlaylik. Birinchi bahor kelib, hamma akalarimiz mana chiroyli qilib, yengil, salqin, terlatmaydi umuman, 65 ming so'mdan narxlari. To'rli yangi model. Yumshoq. Konditsionerlari bor. Narxi esa 35 ming so'm emas, 55 mingdan. Hammasi mana shu yerdagilar. Bular esa 55 mingdan 100 minggacha. Bu qator ham shunaqa. Mana dizaynlarni ko'rishingiz mumkin. Bu taraf 85 mingdan 100 ming, 120 ming, 140 minggacha turetskiy. Bu taraf ham 120 ming, 130 ming shunaqa narxda. 85 mingdan sifatli mahsulot mana. Ko'rishingiz mumkin. 10larga 5 ketdi umuman. Juda yumshoq material ekan. Hammasi mana ko'rib turganlar 55 ming so'mdan. Ketganlarimiz 35 mingdan. Mana har xil turdagi futbolkalarimiz mavjud. Materialiga gap yo'q. Endi esa shimga keladigan bo'lsak, mana Xitoy mahsulotlari 85 ming so'mdan narxi. Har xil razmerlarimiz bor. Obichniy shimlarimiz bor, sigaretniy shimlarimiz bor. Barchani Akros do'konida kutib qolamiz. Manzil Asaka 36 kollejdan o'tasiz-u, Lag'maniydan o'tgandan keyin 36 kollejdan o'tgandan keyin o'ng qo'lda keladi. Tashqarini bitta ko'rsatib qo'yamiz. Davomida. Mana bu yerda esa Velikan yumshoq, zo'r materialdan tayyorlangan hoji bobolar, hoji akalarimiz uchun mana tayyorlari. 85 mingdan tanlab olishinglar. Akalar, manzilga keladigan bo'lsak, bu taraf Andijondan kelish, bu taraf esa Asaka Lag'manning, ya'ni 36 kollej o'tishga mana o'ng qo'lda. Akros jamoasini kutib qolamiz. Ro'parada asakalar juda yaxshi biladi. Muzqaymoq kokteyl. Yengil taomlanadigan xonalar. Bular ham bor mana yoshlarga. 35 mingdan. Akalar, shu yerdagi barcha mahsulotlar agar 100 mingta lak yig'adigan bo'lsa, barcha mahsulotlarning narxini esa atiga 39 ming so'mdan Akros jamoasi va'da berdi. Ishonmasanglar, yaqin do'stinglarga shuni jo'natib qo'yinglar. Kimga nima kerak bo'lsa, olsin, like-ni bosinglar, kommentariyani gumbillatinglar, do'stinglarga jo'natinglar. 100 mingta bo'ladigan bo'lsak, 39 mingdan o'ylanglar. Zo'r narx. Barchani kutib qolamiz shu do'konda.